Uchun 1200 dollarga Tico topib qo'ydim. Motorlarni ko'rsatyapman. 97-yil. 97-yil mashina, ichki holatlari yaxshi turibdi. Minishga tayyor, rasxodlarni qilib qo'yishgan ekan. Orqalari tonirovkalar bosilgan. Barlarigacha bor. Yoqilg'isi nima aka? Dizel. Dizel. Yoqilg'isi dizel ekan. Orqadan ko'rinishlarini ko'rsatib qo'ying. Dilda xara qiladigan joylari yo'q, balonlari, kalpaklar taqilgan. Minishga tayyor mashina. Oldi orqasi butun udar yemagan. 97-yil. Bilasizlar, akalar, bulardan kirasiz, so'ralmaydi. Kirasiz bo'lgan bo'ladi. Olib kel, motorlarni bitta ko'rsat. Motorlari ham yog' yemaydi. Motorlar zo'r yog' yemas ekan. Laykni bosib qo'ying. Narxi 1200 dollar kami bor aka. 1000ga beradi. 1000 dollarga berib yuborishar ekan. Barterlar bo'ladimi boshqa? Yo'q, yo'q, yo'q. Narx. Naqdga 1000 dollarga berib yuborishar. Telefon nomer 90 163 13 67. Kelaverar ekansizlar, boshqa yana Ticolar ham bor ekan.